Assalomu aleykum azizlar, mana yana bugun tinmasdan harakat qilib ustozimiz Renat Sobirovni kulib qo'ydim degan qo'shig'ini cover qilishga harakat qildik. Marhamat, eshitib baho beringlar. Marhamat. Lar qildilar nechun Dost deganing dost bo'ldi manfaat uchun Bir so'z demay ketdi yo'q ko'nglim uchun Men ularning bariga kulib qo'ydim Tangridan so'radim dardimga davo Dost degani go'yo ajoyib dedim Men onamga qarab jilmayib kuldim Gohida omad ham meni tark etdi Bir yelka do'stga hayot zor etdi Dushmanlar poyidan meni xor etdi Men baribir bariga kulib qo'ydim Hayvonlar ko'rdim Hayvon ham odamdan sodiqligini bildim Sinovlar nigohida men juda ham to'ydim Men baribir birga kulib qo'ydim Bugun esa kulishni istamam ammo Sendan o'zgasidan topolmadim panno Sinovlar nigohida Kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang. Uyda qoling.